yana payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam baxt haqida yana bir holatda gapirdilar. Shunday dedilarki, alamatu shaqovati arba'atun dedilar. Baxtsizlikni to'rtta alomati bo'ladi dedi. Avval baxtsizlikni aytdilar. Baxtsizlikni to'rtta alomati bo'ladi. Buni birinchisi nisyanu zunubil madiya va huwa mahfuzatun inda Alloh taolo. Birinchisi baxtsizlikning birinchi alomati o'tgan gunohlarni esdan chiqarib yuborishligi. Holbuki u Allohning qo'lida yozilgandir dedilar. Ikkinchisi zikrul hasanatil madiya va huwa la yadri aqbilat am ruddat. Ikkinchi baxtsizlikning alomati qilgan yaxshiliklarini eslab yurishlik. U bilmaydiki, bu qilgan yaxshiliklari Allohning qo'lida qabul bo'ldimi yoki yo'q. Uchinchi baxtsizlikning alomati va nadarahu ila man fawqahu fi dunya va nadarahu ila man dunahu fi din. Uchinchi va to'rtinchini aytdilar. Uchinchi va to'rtinchi alomati dunyoda o'zidan balandiga qarab, dinda o'zidan pastiga qarashlik dedi. Mana bu baxtsizlikni to'ralasiga bir e'tibor qilib o'tamiz boshqatdan azizlar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, baxtsiz deganda biz hozir nimani tushunamiz ekan o'zimiz azizlar. Baxtsiz desek, bir odam o'zini ayoli bilan yaxshi bo'lmay qoldi, bola ko'rolmay qoldi, uy qilolmay qoldi va hokazo. Bunday emas ekan. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, baxtsiz odam deb u to'rtta alomati borda aytadi. Birinchisi o'tgan gunohlarni esdan chiqarib oladi. Holbuki bu gunohlar Allohning qoshida yozilgan. O'tgan gunohlarni esdan chiqarmaslik deganda hammani oldida qilgan gunohni gapirib yurishlik emas. O'tgan gunohni esdan chiqarib olishlik tavbani esdan chiqarib qo'yishlik. Qilgan gunohlarimizni eslab yig'lamoqligimiz bu mana bu Allohning oldidagi baxt ekan. Yig'lashligimiz mana bu gunohlarim bor edi. Holbuki bu gunohlar kiroman kotibining tomonidan yozilib qo'yilgan. Ey Parvardigor olam, meni gunohimni kechirgin. Mana shu gunohlarda qilgan edim deb banda yig'lab yurishlik kerak. Agar shuni esdan chiqarib yubordim, u demak baxtsizlikning birinchi alomatini o'zida ko'ribdi. Shunday ulug' zotlar Hazrati Umar radhiyallohu anhu degi zotlar otda ketayotganlarida yoki namozda turganlarida o'zlarini o'tmishda qilgan biror gunohlari haqida zikr bo'lib qolsa behush bo'lib yiqilib qolardilar. Ayniqsa astaiz billah va idal mauudati su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat oyatini qachon eshitsalar behush bo'lib yotib deb yig'larkanlar. Chunki bu oyatning ma'nosi vaqtiki qiyomat qoyim bo'lib mavudalar, ya'ni tirikligi ko'milingan qizlardan sizlar qaysi gunohingiz uchun ko'milgandingiz, o'ldirilgandingiz deb so'ralinadigan bir kun bor deb qiyomatda aytganda mana shu gapni eshitganlarda Hazrat Umar radhiyallohu anhu behush bo'lib yiqilib qolar ekanlar. Chunki o'zlari ham qizlarini johil mahalda tirikligini ko'mgan edilar. Mana shu qilgan gunohlarini zikr qilib doim behush bo'lib yiqilib qolar ekanlar. Hattoki boshqa holatlarni zikr qilinganda ham Hazrat Umar dod deb yig'lab yuborar ekanlar. Boshqa sahoba ikromlar ham, hatto payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni oldilariga sahobalardan birlari kelib yig'ladilar. Keldilarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'lingizni bering dedilar. Rasululloh qo'llarini beruvdilar, o'pib yig'lab qoldilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Mashanuk, nima bo'ldi? Nimaga bunday qilyapsan?" deyodilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, o'tmish gunohlarim uchun yig'layapman. Alloh taolo kechirarmikin gunohlarimni" dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Johillikda qilgan gunohingni la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb kirishliging bilan Alloh kechiradi" dedilar. Lekin bu sahobai kiromlarning odoblari shunday ediki, qilgan gunohlarini hamisha eslab yurardilar. Siz bilan bizlar ham agar mana shu narsani eslansa, tavbamiz yaxshiroq bo'lishligi. Mana qarshimizda Ramazon oyi tavba oyi turibdi sizlar. Tavba qilishlik uchun o'zi Alloh taologa shu gunohlarni qilganligimizni Alloh taolo gunohimizni kechirishligini umid qilgan odam tavba qilar ekan, tavbaning shartlaridan bittasi mana shu qilgan gunohlarni eslab yig'lamoqlik. Ikkinchisi mana shu gunohni hech qachon qilmaslikka Allohga va'da bermoqlik. Uchinchi mana bu gunohni boshqalarda bo'lishligidan endi ehtiyot qilib da'vat qilmoqlik. To'rtinchi o'zining ibodat af'olini o'zgartirmoqlik, xulqini o'zgartirmoqlik. Mana bu tavbaning alomati bo'ladi.
mana shu tavba qilishligimizdan avval albatta o'tmish gunohlarimizni eslab Alloh taologa yig'lab tavbalar aytishligimiz lozim bo'lar ekan. Agar gunohini esdan chiqarib yuborgan odam, gunohni qilib ketaveradigan odam bo'ladirgan bo'lsa, u holatda u odam baxtsiz odamga aylanib qolar ekan. Ikkinchisi va zikrul hasanatil madiya. Qilib qo'ygan yaxshiliklarini hadam eslab yuraverishlik. U bilmaydiki, buni qabul qildimi yoki yo'qmi hali Alloh. Mana bu narsani birorta bir odamga yaxshilik qildikmi, shu narsani darhol esimizdan chiqarishimiz kerak ekan. Unutish kerak ekan, tamom minnat qilishlik emas ekan. Nimaiki qilgan yaxshilik hasanat amal bo'ladirgan bo'lsa, buni unutish kerak. Allohdan uni qabulini umid qilishimiz kerak. Agar o'sha qilgan narsani 10 yil burungi qilingan narsani ham gapirib yuraveradigan bo'lsak, mana bu narsa minnat qilib turgan bo'ladi. Bu minnatli qilingan hasanat o'zi qabul bo'lmaydi. Bizlarda bir narsa borki, bir odamga bir ozgina yaxshilik qilib qo'ygan bo'lsak, o'sha odamdan bizga nisbatan bir oz e'tiborsizlik yoki bir oz beodobchilik bo'lib qolsa, darhol o'shini eslaymizda, voy badbaxt, bunga men shunday yaxshilik qildim deb eslamayapti-ya deb aytamiz. Halbuki biz buni esdan chiqarib yuborishligimiz kerak. Shuni bilishimiz kerakki, biz bir odamga yaxshilik qilsak, Alloh taolo bizga boshqa tomondan yetkazishligini ham eslab turishimiz kerak. Shuning uchun Luqmoni Hakim hazratlarini oldida ketayotganlarda orqadan kelib bir odam bir orqalariga pichoq sanchigan ekan. Shunda cho'chib ketib, bundoq qaraganda qarasalar bir odam turgan ekan, qarab turib aytibdilarki, sen qanday odamsanki, men senga biror marta yaxshilik qilmadimmi, nega bu ishni qilyapsan degan ekanlar. Oldidagilar hayron bo'libdi, nega bunday deganda, odatda yaxshilik qilgan odamdan yomonlik keladi. O'zidan, lekin boshqadan yaxshilik umid qilish kerak degan maqsadda shu holatda turib ham tarbiya qilgan ekanlar. Shuning uchun biror kishiga yaxshilik qilinsa yoki bir hasanatlar qilinsa, yaxshi amallar qilinsa, bu narsani esdan chiqarmoqligimiz, unutib qo'yishligimiz kerak. Tamom, Alloh uchun qilindimi, endi Allohni o'zi qabul qilsin deb umid qilish kerak. Agar shunday qilmaydigan bo'lsak, qilgan yaxshiligimizni to'xtamasdan eslab yuraveradigan bo'lsak, u holatda biz baxtsiz odamlardan sanalib qolamiz ekan. Uchinchisi baxtsizlikning alomati dedilar, dunyoda o'zidan balantiga qaraydi. Dunyo jihatidan doimo o'zi bunaqa odam o'zini o'zi baxtsiz qiladi haqiqatda ham. Bir odamda uyi bizikidan ko'ra chiroyli bo'lsa, o'shinga nazar tashlab, buni uyi nima uchun bunday bo'lib ketyapti? Nega bu bunaqa mashina minib ketyapti? Nega menda bunaqa emas deb odam o'zini baxtsiz qildiraverar ekan. Shuning uchun bunaqa dunyo jihatidan qaralishlik kerak bo'lsa, o'zidan pastiga qarash kerak ekan. Alhamdulillah, mana odamlarda yashashini qaranglar. Mana bu odamning uyini qarang, mana bu odamning holatini qarang. Men bu odamdan tuzukroq ekanman, alhamdulillah deb dunyo jihatidan doim o'zidan pastga qarash kerak. Yuqoriga qarab bo'lmaydi. Din jihatidan o'zidan balantiga qarash kerak ekan. Din jihatidan bu degani ilmda, ibodatda kimdir o'zi qori bo'lyapti, bolalarini qori qilyapti, o'zlari ibodatda turibdi, kimdir kechalari bilan tahajjud o'qiydi, kimdir qazo namozlarini to'la ado qilib bo'lgan, umuman hamma ibodat bilan mashg'ul bo'lib yurgan odamga qarab turib, keyin yig'lasin ekan, nima uchun men buni qilmasman? Ana bunga qarasin ekan. Nega bu odam doim ibodatda yo'q? Nega besh mahal jamoatda? Nega bu odamning uyida hammalar ibodatda? Nega meni uyimda bunaqa emas? Nega men bunaqa bo'la olmayman degan odam baxtli odam bo'lar ekan. Ammo din jihatida men shuni qilyapman, yetadi endi. Namozni o'qiyapman, ro'zasini tutyapman, bo'ldi, boshqa narsasi kerak emas deb mana ular yuribdi-ku, mana namoz o'qimaganlar qancha, aroq ichganlar qancha, men shulardan yaxshiman degan gapga o'tib oladigan bo'lsa, meni qalbim pok bo'ladi, qalbim toza degan gapga o'tib olsa, bilsinki u baxtsiz bo'lib qolgan ekan. Ana shuning uchun ham din jihatida doim o'zidan yuqorilarga qaralib kelar ekan. Sahobai kiromlar shuni qilgan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قرآن الكريم دا سكر قلنجان قصلر تركم صحبتمزن دوام اتترمز أولك صحبتلرمز دا سيز عزيزلرگا الله قادر قلنجا برقنجا قصلرنا آدم عليه السلام قصص وونين فرزنلر قصلر حق دا هم گبرگن بولدك
Bugün esa Kahf surasining ichidagi eng ajib bir qissa haqida sizlar bilan gaplashmoqchimiz. Bu qissa juda qisqagina bo'lsa-da, mazmunli, o'ta ham ahamiyatli va tarbiyali qissadir. Shuning uchun bugun shu qissa haqida gaplashaylik dedik. Bu qissa Musa alayhissalom va solih banda orasida bo'lgan voqea. Musa alayhissalom va solih banda deganda mufassirlar o'sha solih bandadan murod bu Xizr alayhissalomdir deb aytadilar. Shuning uchun ko'p kitoblarda Musa alayhissalom va Xizr alayhissalom orasida bo'lib o'tgan hodisa deb keltiradi. Bu qanday bo'ldi? Musa alayhissalom bir kuni azizlar Bani Isroil qavmiga juda chiroyli bir suhbat qildilar. Juda bir balog'at bilan suhbat qildilar. Odamlar juda ta'sirlanib ketdilar. Ba'zi birlar ko'ziga yosh oldi. Hammalari juda e'tibor bilan quloq solib o'tirdilar. Suhbat tugagandan keyin Bani Isroil qavmidan birlari turib Musa alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, ya Musa alayhissalom, bu dunyoda odamlar orasida eng ilmligi kim? Kim olim?" dedi. Shunda Musa alayhissalom: "Menman olim" dedilar. Chunki Musa alayhissalom o'yladilarki, "Menga Tavrot nozil bo'lib turgan bo'lsa, eng ilmligi men bo'laman-da." Mana shu gaplari uchun Alloh haqqazza va jalla Musa alayhissalomni itob qildi azizlar. Inson ba'zan shoshilib ketamiz. Ba'zan eng olimi menman deb hukm chiqarib yuboramiz. Ba'zan hamma narsani men bilaman deb o'ylaymiz. Lekin bizdan ham ilmliroq bor bo'lishini unutib qo'yamiz. Ehtimol bir kasbda uzoq yillar harakat qilib ishlab yurgan bo'lsak, go'yoki mana shuning ustasi menman deb o'ylaymiz. Lekin bizdan ham ilmliroq yoki bizdan ham mana shu kasbni ustasi bo'lishi mumkin azizlar hayotda. Bu voqeadan biz shunaqa xulosa olishimiz kerak. Musa alayhissalom ham menman olimman deganligi uchun Alloh itob qildi. Va Musa alayhissalomga sizdan ham ey Musa payg'ambar alayhissalom olimroq kishi bor dedi. Un bilan ko'rishasiz deb Alloh buyurdi. U odamni Alloh taolo solih banda deb atadi. Solih bandasi bilan ilmi, rahmati bilan olim bo'lgan kishi bilan ko'rishishlik buyrug'ini berdi. Mana shu solih banda mufassirlar kitoblarida aytganidek Xizr alayhissalom deganlari bor azizlar. Demak, Musa alayhissalomni Alloh haqqazza va jalla Xizr alayhissalom bilan ko'rishishlikka buyurdi. Xizr alayhissalomga esa Alloh juda katta hikmat, o'zining rahmati bilan juda ko'p ilm bergan ekan. Musa alayhissalom qayerda ko'rishaman deb so'radi. Alloh haqqazza va jalla ikkita dengiz qo'shilgan joyda ko'rishasiz deb buyurdi. Ikki dengiz qo'shilgan joyda Musa alayhissalom Xizr alayhissalom bilan ko'rishishlari kerak edi. Musa alayhissalom Allohdan so'radi: "Robbim, u odamni qanday topaman? Qanday taniyman?" dedi. O'sha xub ikki dengiz qo'shilgan joyga borgan taqdirda ham qayerdan topadi u odamni? Alloh ishora qilib bir baliqni olib olishlikni buyurdi. O'sha baliq qayerda yo'qolib qolsa, o'sha baliq yo'qolgan joyda u odamni topishligini aytdi. Musa alayhissalom o'ziga bir hamroh olib, savatga baliq solib yo'lga chiqdi. O'ziga hamroh qilganini Yusha ibn Nun alayhissalom debdilar mufassirlar. Musa alayhissalom hamrohiga qarab aytdilarki, "Men yillar yursam ham, qancha yo'l bossam ham, o'sha ikki dengiz qo'shilgan joygacha albatta yetib boraman" deb niyat qilib yo'lga chiqdilar. Qo'llariga baliqni ovoldilar. Yo'l yurib, haqiqatda ham ikki dengiz qo'shilgan joyga yetib bordilar. O'sha holatda bir oz ular charchagan ekanlar, katta bir toshga suyanib dam oldilarda, bir oz yonidagi xizmatchisining ko'zi ham ilingan bo'ldi. Yana o'zlari uyg'onib, bir joyga borganda Musa alayhissalom tanovul qilishlikni xohladilar va hamrohiga: "Yegulik biror narsa hozirla, yo'l bizni charchatdi, qornimizni ham ochirdi" dedi. Savatni ochib qarasa, baliq yo'q ekan. Sheriga qarab aytdiki: "Ya Musa alayhissalom, haligi bir oz dam olgan joyimizda baliqni yo'qotib qo'yibman. Aniq bilamanki, shayton unuttirgan. Men bilmay qolibman" dedi. Shunda Musa alayhissalom: "Biz o'sha baliq yo'qolgan joyda Alloh aytgan odamni topishimiz kerak edi. Qaytamiz orqaga" dedilar-da, haligi baliq yo'qolgan joyga bordilar. Baliq esa haqiqatda o'sha joyda savatidan dengizga tushib, dengizga shumg'ib kirib ketgan edi va o'zidan bir teshik qoldirgan edi. Bilasizlarki, baliq odatda bir suvga shumg'iganda o'zidan bir aylampa o'ra qoldirib, teshik bo'lib keyin suv tinib qoladi. Xuddi shu holatni aytyapti. Ayni mana shu baliq suzib teshik qoldirib tingan joyda Musa alayhissalom sheriklar bilan shoshilib borsalar, haligi Alloh haqqazza va jalla aytgan zot, ya'ni o'sha solih banda Xizr alayhissalom turibdilar. Musa alayhissalom o'zlarini tanishtirdilar. "Men Musa alayhissalomman, Allohning payg'ambariman. Sizga hamroh bo'lsam, sizga bergan Allohning ilmidan ta'lim olsam maylimi?" dedilar. Nihoyatda odob bilan.
axloq bilan. Qarangki azizlar, o'zlari payg'ambar bo'lsalar ham u kishiga hamroh bo'lib Alloh bergan ilmidan olib shogird bo'lishlikni so'rayaptilar. Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga qarab, "Sa'iz billah, qala innaka lan tastati'a ma'ya sabra." Siz men bilan hamroh bo'lishlikka sabr qila olmaysiz dedi. Shunda Musa alayhissalom, "Inshaalloh men sabr qilaman. Sizga biror narsada isyon qilmayman," dedi. Musa alayhissalomni hamroh qilib olarkan, Xizr alayhissalom shart qo'ydilar. "Yaxshi, agar men bilan hamroh bo'ladigan bo'lsangiz, safar mobaynida men bayon qilmaguncha biror bir hodisada savol bermaysiz," dedi. Musa alayhissalom, "Xo'p bo'ladi," deb savol bermaslikka va'da berdilar. Va ular boruvdilar, dengiz bo'yida bir kema turibdi. Kemachiga iltimos qildilar bir manzilga olib borib qo'yishlikni. Kemaga o'tkazib yo'lga ketdilar. Kemachi mana shu kemasi bilan odamlarga xizmat qilib bola chaqasini boqadigan yaxshi bir inson ekan. Hatto bulardan haq ham olmadilar. Mana shunday ketayotgan paytda Xizr alayhissalom asta ketayotgan kemani tagini teshib qo'ydi. Buni ko'rgan Musa alayhissalom hayron bo'lib, bu yoqqa tushgandan keyin chidamadida, "Nega bunday qildingiz? Nima, bu kemachini oilasi bilan g'arq bo'lsin dedingizmi? Nega bunday qildingiz?" deb hayron bo'ldi. "Bizga yaxshilik qilgan, bizni olib kelib qo'ygan, qolaversa shu bilan bola chaqasini boqib turgan bir faqir insonga shu muomalani qilasizmi? Nega teshdingiz?" degan ma'noda Musa alayhissalom hayron bo'ldilar. Xizr alayhissalom unga qarab, "Sa'iz billah, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'ya sabra." U, "Senga albatta men bilan birga sabr qila olmaysan demadim?" dedi. "Axir siz va'da bergan edingiz menga savol bermaslikka, men sizga sabr qila olmaysiz deb aytmaganmidim?" dedi. Musa alayhissalom uzr so'radilar. "Sa'iz billah, qala la tu'akhidni bima nasitu va la turhiqni min amri usra." U, ya'ni Musa alayhissalom, "Ismdan chiqqan narsa uchun meni jazolama. Bu ishim uchun meni qiynama," dedi. Musa alayhissalom, "Bo'ldi, mana unutib qo'yganligim uchun menga jazo qilmang. Men bergan va'damni unutdim, endi bermayman savol," dedi. Kemadan tushdilar da yana sohildan yurdilar. Bir oz yurdilar, qarasa ko'pchilik bolalarning ichida bir bolalar o'ynab yuribdi. O'sha bolani Xizr alayhissalom chaqirdilar da uni bir urib o'ldirib qo'ydi. Qarang, hayron bo'ldi Musa alayhissalom. "Iye, hozirgina o'ynab yurgan bolani nega o'ldiradi?" Yana savol bermayman degan va'dasi esdan chiqdi-da, "Nima qilganingiz bu? Nega bu bolani o'ldirdingiz? O'ynab turgan bolani, yosh yigitni," dedi. Xizr alayhissalom, "Sa'iz billah, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'ya sabra." U, "Senga albatta sen men bilan birga sabr qila olmaysan demadim?" dedi. Musa alayhissalom, "Endi qaytib bermaslikka, endi yana savol bersa oralaridagi hamrohlik tugashiga va'da berdilar." Bir qishloqqa kirdilar, bir ko'chaga kirsalar odamlari juda badfe'l ekan. Na bularga suv so'rasa suv berdi, na yegulik berdi. Hech kim ularga e'tibor qilmadi, so'rasa ham bermadi. Bir payt bir devor yiqilib yotganini ko'rib qoldi. Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga, "Keling shu devorni urib qo'yaylik," dedilar-da, birgalashib devorni urdilar. Na haq oldi, na boshqa qildi. Shunda Musa alayhissalom, "Biz urgan devorimiz uchun haq olsak bo'lardi-ku, nega haq olmadingiz?" dedi. Shunda Xizr alayhissalom, "Endi siz bilan safarimiz nihoyasiga yetdi," dedilar. "Siz va'dangizni buzdingiz." Musa alayhissalomning uzrlari o'tmadi. Shundan keyin Musa alayhissalom Xizr alayhissalomdan bu hodisalarning haqiqiy ilmini so'radilar. Nima uchun bunday bo'lganligini. Xizr alayhissalom asta-asta hamma bo'lgan voqealarni aytib berdilar. Nima uchun kemani teshib qo'yganini aytdilar. Aytdilarki, bu kemadagi odam haqiqatda yaxshi inson, solih inson, bola chaqasini shunda boqadi, faqir inson. Lekin uni orqasida podshoh keladi. Podshoh hammani bugun kemasini olib ketib qoladi. Urushga safarbar qilar ekan. Bu kemasini teshib qo'ydim. Kemasi buni yaroqsiz ekan deb tashlab ketib qoladi-da, keyin bu kemasini ta'mir qilib olib, yana bola chaqasini boqishda davom etadi. Ya'ni bu kemani teshishlik bilan haligi odamga zarar emas, balki unga foyda qilganini aytdilar. O'ynab yurgan bolani o'ldirishlikdan maqsad Alloh buni amr qilganligini, bu bolani ota-onasi yaxshi mu'min musulmon ekanligi, lekin bu bola nihoyatda tug'yonga ketganligi, katta bo'lib kofir bo'lib ota-onasiga katta-katta zulm ustamlar qilishligi mumkinligini, taqdirotini bilgan Rabbimiz Xizr alayhissalomga buni o'ldirishlikni amr qildi va uni o'rniga boshqa solih bola berishlikni Alloh iroda qilganini aytdi. Va bu ishni ham bajardim dedilar. Mana bu mahallaga kirganda hech kim yaxshi kutib olmadi, e'tibor qilmadi. Ammo suv bermasa ham, non bermasa ham baxil bo'lib turgan odamlarning devorini urib berganligini tavilini shunday aytdilarki, bu yerda bir yetim bolalarning xazinasi bor, otasidan qolgan yaxshi solih odamning bolalari edi.
agar buni hozir devorni urib qo'ymasa, mana shu yomon odamlar bu xazinani ko'rib oladilar. Biz buni urib qo'ydik, bu bolalar katta bo'lib o'zlari bu xazinani topib oladi deb aytdilar. Mana shun bilan Musa alayhissalomga ta'lim berdilar. Azizlar, bu qissani nega Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda bizga bayon qildi? Nega hadisda yoki boshqa holatlarda bizga buni yetkazildi azizlar? O'zingiz bir o'ylab ko'ring-a, nima bundan manfaat? Birinchidan, avvalida aytganimizdek, hech kim o'zini olimman demasin ekan. Bizdan da olimlari bor azizlar. Ustozimiz bo'lardilar, Alloh rahmat qilsin. Doim o'zlarini biz bir talibi ilmimiz deb qo'yardilar. Doim talibi ilmlik maqomida turaylik. Olimman deyishligimizdan ehtiyot bo'laylik. Undan tashqari azizlar, mana bu joyda oladigan xulosamizdan bittasi shuki, hech qachon o'zimiz bilmasdan turib, zohiriga qarab hukm chiqarmasligimiz kerak ekan. Qarang, kemani teshib qo'yishlik hodisasini har qanday aql egasi qabul qilishi qiyin. Axir yaxshilik qilib turgan, sizga ezgu ish qilgan odamni, hatto haqqini olmagan odamni nega kemasini teshasiz? Agar biz ham o'sha joyda bo'lsak, xuddi shunaqa ajablangan bo'lardik. Lekin buni hikmatini bilmasdan xafa bo'lamiz ekan. Hikmati esa u odamga yaxshilik ekan. Nariki bolani olamdan o'tishi ham, devorni urib qo'yishligida ham siz bilan biz bilmagan hikmat yashirilgan ekan. Ba'zan hayotda azizlar, o'zimiz bilmasdan xulosa qilishlikka shoshilib ketamiz. Ayniqsa hozirgi paytda ahli ilm ulamolarga xulosa berishlikda shoshilib ketyapmiz. Biror bir olim biror bir fatvo bersa, biror bir olim biror bir ma'iza qilsa, biror bir olim bir gapni gapirsa, u sizni aqlingizga sig'masa yoki siz uni qabul qila olmasangiz, darhol u olimni ilmsizlikda yoki munofiqlikda yoki adashlikda hukm chiqarib yuborishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni zamirida nima yotganini bilmaysiz-ku. Siz o'sha domlani yoki o'sha olim imomni aytgan gapidan illat qidiryapsiz. Ye, mana bu dedi ya, shunaqa ham bo'ladimi deyapsiz. Ehtimol aqlingiz shuni aytayotgandir. Sizni ilmingiz shuni aytayotgandir. Lekin ehtimol bu xuddi Xizr alayhissalom kemani teshib qo'yganida Musa alayhissalomdek zot hayron bo'lib tushunmagani kabi siz tushunmagan bir hikmat bordir. Sabr qilib turing. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga qachondir ushbu domlani mana shu aytgan fatvosi yoki gapidagi hikmatini inshaalloh sizga Alloh bildiradi. Lekin ungacha shoshilmasligimiz kerak. Juda ham shoshilib ketyapmiz. Ayniqsa hozir internetda azizlar nihoyat darajada ko'payib ketdi. Ba'zan inson qalbi og'rir ekan. Qancha-qancha ustozlar, qancha-qancha olimlarga o'zi endigina harf o'rganayotgan yoki hali hech qancha ilm o'rganmagan odam birdaniga haqorat qilib, uni aytgan so'zi uchun uni kufrda, nifoqda ayblab yuborilyapti. Shoshilmang birodar, shoshilmang. Ehtimol siz bilmagan hikmat Alloh u kishiga bildirgan ilm orqali sizga ham yetkazilar. Bugungi qissadan mana shu o'zimizga kerakligini olishimiz kerak azizlar. Hech qachon biror bir narsani bilmasdan turib, uni tagiga chuqur yetib bormasdan turib xulosa qilmaylik. Xulosa qilishlikdan shoshilmaylik. Agar xulosani xato qilib qo'ysak, unda uni keyin to'g'rilash qiyin. Yaxshisi, men bunga aqlim yetmadi. Inshaalloh Alloh o'zi bildirsin. Agar kamchilik xato bo'lsa, o'sha xato qilguvchi Allohning huzurida o'zi javob berar. Lekin xato bo'lmasa, yo'q, men gapirib qo'ysam ertaga gunohkor bo'lib qolmay deb o'zimizni saqlashimiz kerak. Alloh hammalarimizni